Bugun sizlarga pishgan, pishmagan o'riklar, yaltiroq o'riklar hammasi mujassam. Olmachalar kelgan bugun. Olmachalardan ko'proq yeylar. Qonni suyultiradi bu, xudo xolisa. Ana bu shirinmikan, nordonmikan? Bismillah, shirini ham chiqqanimish lekin. Nordon. Hali shirin chiqmabdi. Zaten nordon bo'lsa ham zo'r. Kuzatuvchilarimiz. Meva tashga tashlab yuringlar. Va alaykum assalom. Qaraysiz, keling. Mana mevalar bilan sizlarni tanishtiraman. Dasturxonga qo'ysa mehmon kutadigan bo'lsa bo'ladigan mevalarimiz bugun juda ham ko'p. Chanqab qolsanglar, marhamat.